Bolla motor bora bo'ldi. Aka boshlayaylikmi? Bo'ladimi? Ha, sal tutun bersa yaxshi bo'lardi, chiroyliroq bo'larmidi. Bu sizga qarab tutun. Birinchi marta boshlash qiziq bo'ladi-da tutun bilan. Assalomu alaykum hurmatli teletomoshabinlar. Siz Foydot intervyu dasturini tomosha qilib turibsiz. Hozir bugungi bizi i anomi boshlovchi qani? Boshlovchi kelishdi. Telefon qilani hozir boshla. Voy, men nimani boshlayman? Uni gaplari ham bor. Gaplarini tashab ketgan yozib olaman. Yo, kelsin. Men birinchi marta boshlovchilik qilyapman. Chaqiringlar. Telefon qilani tushib ketdi. Shu yerda yurib shakil yo kelmadimi hali? Chaqiringlar. Yo, bo'ldi shu yerda men. Keling, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Aka, nima bu? Ko'cha. Salomlashdinglarmi? Etrit deb o'tib bilasan-a? Sponsor. O'g'li. Yo, uni boshdan aytish shart emas. Assalomu alaykum. Ya, so'zlaringiz yozib qo'ygan aka, kasbim shim kiyib kelmabsiz-da. Boshqa ko'rsatuvga kiyib kelaman. Ya, shunchaki aytganingizda men shunaqa kiyim kelmoqchiman. Ey, bo'ldi. Hozir bu yerda kiyim vazni emasmi? Bo'ldi, xo'p. Ketib boshladik. San'atkorimiz. Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Kuzatib turganingiz Zo'r TV telekanali efirda Voydot intervyu dasturi. Bugungi mehmonimiz ismingizni aytdim. Bilmadim. Bilmadim, Xon. Dinoz ismi Aminova bilmaysizmi? Tanimaysizmi? Tanimayman, sen qiziqroq bo'lsin aytdim. Un bilan qiziq bo'lmaydi. Nima kerak? Hamma biladi-yu, xizmat ko'rsatgan. Bugungi dasturimiz mehmoni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Dilnoza Ismiyaminova aziz do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomlashib olsangiz. Opa, yaxshimisiz. Opa, salomlashib olasizmi muxlislar bilan? Xo'p, salomlashib oling, ana kameringiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz teletomoshabinlar. Hammangizga yaxshi kayfiyat tilab qolaman. Qolaversa sizlarga ham. Nə oldu? Siz. Assalomu alaykum. Opa, sizga savollar götəmiz. Ko'p vaqtingiz olmaymiz. Ha. Birinchi savolni bering. Sizlarni boshlayamizmi? Boshlaymiz, boshlaymiz. Xo'p, uzr. Xo'p, Dinoza bu, avvalambor xush kelibsiz bizni ko'rsatganingizga. Sizni ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Men to'g'ri hazırlaştım. Birinchi sizni juda ham muxlisizman. O'zi aslini olib qaraganda, o'ynagan kinolaringizni ham, o'ynagan rollaringizni ham, hammasini juda ham ko'p kuzatganman. Bir ikkita kinolarda. Ma, avaz oximman, o'sha kuldirib qo'ydim-da bir. Yo'q, qo'lingizdan kelar ekan lekin. Yig'layaptilar. Yo'q, men yig'lamayman. Bek, kurupni olinglar, ko'zini olinglar, rejissor. Ko'zini olinglar, yig'layapti. Mani ko'zim olganga pul to'laysizlar. Ha, Dinoza opa, sizga birinchi savolim. Hozir. Ha, bo'ldi. San'at sohasiga ilk qadamingizga sababchi bo'lgan inson kim? Ota-onam. Nima qilgan? Siz kimda bo'lyapsiz? Ko'chadan kelib, yuring qizim, siz qo'shiga rasatyapsiz, olib ketdi deb bo'lyapsizmi? Men birorta sponsor bo'lsa kerak deb o'ylayapman, men qaytaman. Necha yoshda kirgan sopa san'atga? 12 yoshimda. 12 yoshida qanaqa sponsor bo'lish mumkin? Qaytdan bilan men xayolimga kelgan narsani aytayapman-da. Bitta boshlovchi yetardi. Tortishmasdan nima qilasiz? Yaxshi ketyapti. Ey, kamroq gapirib, sizlar ma'noli savol bergin. Alisher juda chiroyli ketyapti. Davom etsangiz. Men nima qildim hozir? Davom eting. Bo'ldi. Ota-onangiz haqida gapirib bering unda. Umuman olganda, san'atkorlar oilasidanman. Rostdan. Xudoga shukr. Bobojonim O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sozanda Sattor Rahmonov. Ularning qizlari mani onajonim. Dadajonim ham juda ham san'atni yaxshi ko'radilar. San'atkor emaslar, lekin? Yo'q. Lekin aynan menga tog'dek qo'llab-quvvatlagan va onamlarni juda ham yosh uylanganlar. Juda ham yosh turmush qurishgan.
Vada bergenle ki, Xudo xolasa menga 4 ta farzand tug'ib bersang, seni madaniyat institutida o'qitaman deb va'da berganlar. 4 ta farzandni tug'ganlardan keyin madaniyat institutini tamomlaganlar. 4 ta tug'qaningizdan keyin kirganmisiz institutga? Onajonim haqida gap ketyapti. Ha, uzr-uzrmas. Men xursandman. Endi san'atkorlar oilasidan ekan. Shunaqa. Men misol uchun dadam ustalar, onam hamshiralar. Bunu ne alakası var Hazır Apa'ya? Ya kendi oğuzu farkımda gelirsen böyle buraya. Subatsız bilen mi? Yiğit o. Ya ben birinci başlığı için ben birinci metri yapmam. Tamaşa bile biliş gireyim mi hakkımda? Tanıştır olayım Twitter'da. Ali Sebasem şu olayım, son olayım. Yaşı da, doğru mu? Kengi sabah. Benim kekim kemal olsun. Mayla, hop. Dilnoz Apa, sizge ikinci savalım. Özü o bir şey soruyoruz ya şunu, kereşi olaylıydı. Ben de mi? Bulagam? Ben de mi? Sıkıbat bulabilen no. O. Hayır, bulagam. 4'te 5'te var. Abi, abi. Kendisi, kendisi, kendisi. İkinci sorum sizge. San'attan baxtını top geldiler. Sizninçe ular kimler? San'attan baxtını top geldiler. Umuman san'atda o'z o'rni bo'lgan va o'z yo'nalishi bo'lganlar san'atdan baxtini topganlar. O'sha shaxsan san'at bera olasizmi? Umuman san'at bera olmayman. Kim sizningcha san'atdan baxtini topgan mana bu inson deb aytib bera olmaysizmi? Ko'p, uni san'at. Masalan, bitta misol keltirib bera olasizmi? Siz o'zingizni shu qatorda deb bilasizmi? Albatta. Mana bittasi. Nechta san'at bersan? Ya bo'ldi, yetarli bo'ldi. Mayli. Nechta san'at bering, olib ketadi. Bo'ldi, keyingi savol. Dilfuz opa, agar san'atkor bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Dilfuz opangizga bersangiz bu savolga yaxshiroq bo'lardi. Dilnoz opa-yu, bilmaysizmi? Dilnoz. Ismi Aminova. Sir kechirasiz. Boshqatdan olaylik. Uxlaganmisan bugun? Yo'q. Kechasmi senlar yozdirdinglar-yu? Opa, yo'q. Yo, bo'ldi, bo'lmaydi. Bo'ldi, boshqatdan olaylik, kesib olsa bo'ladi-yu. Bo'ldi, opa. Hammasini kesib olyapti. Dilnoz opa, gaplashamiz. Dilnoz opa, bu bola bilan gaplashamiz. Dilnoz opa, Dilnoz opa. Dilnoz opa, agar san'atkor bo'lmaganingizda kim bo'lgan bo'lardingiz? Shifokor bo'lardim. Odamlar o'lib ketgan bo'lardi shu kungacha. Nimaga? Ubshi hammaga berilgan savollarni yozib kelib oldingiz. Bunday antikvar savollar yo'qmi? Yo'q, men bitta ko'rsatuvdan yozdim. Ha, ko'rsatuvni ko'rib shuni ko'chirib oldingiz. Dilnoz opa, uzr, Dilnoz opa, odamda maqsad 2 ta bo'ladi. Oddiy maqsad va oliy maqsad bo'ladi. Sizni oddiy maqsadingiz va oliy maqsadingiz nima? Menda faqat oliy maqsad bor, bitta maqsad bor va o'sha maqsadni cho'qqisini egallash. Nima o'sha? Bilsak bo'ladi. Bu sir. Ha, qiziqing, qiziqing aytadi baribir. Qiziqing shu yerda, qiziqish kerak. Yo, maqsadi sir ekan-ku. Yo, siz qiziqing, balki men aytar, ko'ngildan deb yo'l topingda. Faqat sirmi? Yo'q, qorin bilan yashaydigan insonlar emasmiz-ku biz. Yo, o'zingiz aytdingiz-ku, men maqsadim sir. Opa, hamma o'zini qarachada o'lchaydi. Men aytgan gapini aytyapman-da, aka, men unat, men. A, bular hozir sir deb o'yladilar. Ha, ha, ha. Sir, sir demadim men. Sir degan boshqa, sir boshqa. Ha, secret. Ha, ruscha gapiring, o'zbekcha tushunmayman-ku. Yo, hozir men nima qilaman, ishda qilgan. Yaxshi, men ishda qilaman. Ozgina gapirib bering. Umuman sizning muxlislaringiz agar insonni o'zini yo'q, men gapirib olasiz, gapim bo'ldingiz, siz gapirib olasiz. Sizning savolingiz meni miyamda turgani uchun men sizning savolingizga javob bilan qaytarmoqchiman. Xo'p. Agar sizning savolingiz o'zingizning esingizdan chiqib ketgan bo'lsa, bu sizning aybingiz. Bo'ldi, uzr, uzr kechirasiz. Bo'ldi, o'sha oliy maqsad haqida muxlislaringiz gapirib bering agar bo'lsa ular. Dumbul, nechta vaqtda gapirish kerak? Dilnoz opa, nima qilmang? Alisher yaxshi ketyapti. Yaxshi. Uchib tursan. Berdi. Dilnoz opa, oliy maqsadingiz haqida muxlislaringiz yozgan gapirgani. Masalan, men bir so'rashdim. Aytib beraveraman, opa, aytib beraveraman. Maqsadlarim juda ham ko'p. Va hammasi albatta, inson o'ziga qanday niyat qiladi, faqat yaxshi. Hammasi yaxshiliklardan iborat. Bitta maqsadingiz ayting. Men nima dedim, nima haqida gapiryapti? Oliy maqsad haqida so'radim. Ey!
Ha bittasini aytdim, bittasini. Ha shuni savol, sen ana qo'yib qolsan, xursand bo'lib qolasan. Javob bergim kelmayapti savolga. Teskari qarab, biroz bu shuni basharasiga qaramasdan bu tarafga qarab gapiring. O'zim nima ko'ngil kelmayapti? Bu yil. Bu tarafga bu boshlovchi qarshi tarafga gapiring. Bugün mas bu yil bir umur ko'rgim kelmayapti desiz ham bo'laradi boshlovchi. Endi hozir hammalar menga qarshi chiqyapsizlar. Opa sizga san'atdan tashqari ham savol bersak maylimi? Hayotdan olib. Qani berib ko'ringchi, javob bera olsam agar. Hayotda biror narsadan qo'rqasizmi? Albatta. Balandlikdanchi? Qo'rqaman. Nechi qavatga chiqqandan keyin yuragingiz taka-puka bo'lishni boshlaydi? Qavatlardan qo'rqmayman. Ha, domdan qo'rqmaysiz? Yo'q. Tog'dan qo'rqasiz. Tog'dan emas. Umumiy olganda qo'rqaman. Samolyotda demak. O'ta balandlikdan ha. Masalan 21 etajga chiqsangiz qo'rqasizmi? Yo'q, nimaga qo'rqaman? 21 etaj yo'q bizda. Nimaga yo'q? Qayta bor. O'tgan keyingi savol, shuni bilmoqchi edim, prosta aligimo 21 etajda restoran bor-da, eshitcho. Mayli. Dilfuza opa, sizga keyingi savolim. Eshitaman. Men siz Dilfuza opa dedim, nimaga Dilnozaman deb eslatmayapsiz? Foydasi yo'ku, bespolezni. Mayli, o'zingiz bilasiz. Hozirgi kunda juda madjonovalar ko'payib ketdi, bilasiz. San'at sohasi taniysiz. Mana misol uchun aytaman sizga, Shahzoda Madjonova, Matyoqub Madjonov, Dilnoza Madjonova. Bir tarafdan men sizni birinchi marta ko'rganda Matyoqub Madjonov onasi deb o'ylaganman. Hozir Matyoqub Madjonovni ko'rgansizmi o'zi? Yo'q, qayta ko'raman. Aka, birinchi marta qishloqdan kelib oldim. Onasi deb ko'rish uchun birinchi avval Matyoqub Madjonovni ko'rish kerak edi. Yo'q, men ko'rganman onasini bo'lgan. Hozir hayotda unaqa emas ekan. Shahzoda opa shunda qizingizni siyingizmi, opangizmi shunda? Madjonov. Endi sizni qarichingizda kim deb o'ylasangiz, o'sha. Demak, opangiz. Ancha yosh ko'rinar ekan-da. Ha, Matyoqub Madjonovni onasi. Birinchi onasi deb o'yladim. Matyoqub Madjonov yosh bo'lamiz sizningcha. Efirde yaş görünüyor. Matyoqub Madjonov da? Ha, efirde yaş. Hangi? Kendi zapar bu masa ne bu? Azı. Tamam. Kendi şamandı bana yaklaştırır mı? Bunu çıkar olsa ki başta oturup atıyor. Başta yol oluşken. Ünlüğünü uçurup otur. Nerede abi karab otur? Seni abi yavaş ki gelme. Ağız böyle. Evet. Sağ oldu benim tezi o. Ne işte savalıyız var o zaman? Bu oldu benim nasıl savalı? Yo yo, mayli mayli. Bitta bersiz, bitta eshitdingiz. Siz bu sizdan bu yotarib o'tdingizmi? Oxirini berib xayrlashsin. Bitta savol bo'ldi. Yo'q, savolni oxirgisini mening, buning. Nima qilay, yozib kelganman. Yoqmagan joyini kesib tashlayverasizlar. Otiga mehmon kayfiyat tushib ketdi. Kelmasin bo'lmasam? Men chaqirganim yo'q mana. Xo'p. O'zi seni kim chaqirdi bu yo'q? Xo'p, mana hozir beryapman. Chalg'itib yubormanglar, iltimos. Adashib ketyapman. Dilnoz opa, siz ikkinchi farzandingiz Yigitalidan ekan, shu rostmi? Savolni yaxshiroq qo'ying, kimga tegishli ekan u? Voy uzr, Muqaddas Adullayevaniki ekan. Qani, ismingiz nima edi? Nima edi ismlari? Dilfuza. Qanchera. Dilfuza baniki qani? Hozir berayotdim, bo'lmaydan qani. Dilnoza. Istatga chiqib qolar. Dilnoza. Dilnoza. Munisa Rizayeva. Serial jo'rayib. Yaman tepasida ekan. Bo'ldi, mana uzr, kechirasiz, mana topib qoldim. Boshqasini savol berib. Dilnoza opa, men hozir boya boshida aytgandek, sizni birinchi marta sizga muxlis bo'lgan paytim, o'sha kelinlar qo'zg'aloni kinosida anu chamadon yetalab kirasiz, Farg'on soyib kutalar. O'sha obrazni o'zingiz yaratganmisiz yoki rejissyor yaratganmi? Rolni Dilnoza Kubayeva menimcha yaratganlar. Rejissyor Rustam Sadiyev. A, siz emasmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sizni aldayapti. Yo'q. Yo'q, bularki? Ha, shular, shular. Hozir meni lo'q qilyapsizlar? Yo'q, yo'q. Keyingi savolga o'ting. Yana qaysi kinoda o'ynagan? O'zingiz o'shanaqa qilyapsiz. Yana qaysi kinoda o'ynagan? Bu men ko'rgan tangalli bolalar yozib qo'yibman siz. Nimcha bu? Xursandmi, tushunmayapman. Bo'ldi, bo'ldi. Opani bekor vaqtini oldinglar-da bu boshlovchidan. Dilnoza opa, sizni eng mashhur qilgan qo'shig'ingiz qaysi? Do'ppi tikdim ipaklari tillodan.
Yana qaysi qo'shiq? O'zingizga eng yoqqan qo'shiq qaysi? Do'p tikdingiz mana shu. Hamma qo'shig'im o'zimga yoqadi. Masalan. Hammasi farzandimdek. Hammasini o'ziga yarasha qo'shiqlar. Yo'q, opa, qo'shig'i yoqardi. Ya'ni Odili akamizni aytgan qo'shiq. Na, bu nega? Yo'q, zarsinda. Ata ko'rinishingiz o'zgarmagan. Hozir anchaqasiz, biroz zo'r chiqqan qo'shiqlar. Kim? Unda 18 yoshida. Anu, yana yaxshi. Gul badan keldim. Ha, ana o'shadan zo'r chiqqan. O'shadan zo'r chiqqan. Zo'r ekansiz. Ay, oxirgi qo'shiq yana hit oldi-yu. Xo'p, asman chiqqan. Qaysi edi oxirgi qo'shiq? Hamma og'zi nima qilib eshitib yurgan. Yor-yorlar. Mana shu qo'shig'ingizni o'zim shaxsan o'zim mazza qilib eshitaman. Dilfuza Ismoilova birinchi aytgan-ku. Aslida opa keyin o'g'irlagan. Yo'q, endi hozir men o'g'irlagan o'g'irlaga chiqarmoqchi emasman. Birinchi aytgan odam may deb aytdi opa. Eshitgan narsam aytaman. Qo'lingdagi noti bor, bir chet ayli narsa yozyapti kechirmoqchi emasman. Nima u qo'lingdagi? Menga boshqa odam keladi degansizlar, to'g'risi. Munisa Rizayeva keladi degansizlar. Dilnoza Kubayeva keladi degansizlar. Ikkalasiga tayyorgarlik ko'rganman. 5 minut qolganda aytyapsizlar. Opa, shu do'stopami, Dilnoza opa shu keladi. Birinchi original mana Klara Jalilova aytganmi? Original. Kinoda aytilganda, to'g'rimi? Zo'r chiqqan. Endi menga aytdilar, internetda. Siz ham, sizga ham yaxshi chiqdi. Instagramlarni kuzatdim, mana. Lekin men ba'zi esimda qolgan o'sha haligi Murodil Hakimov. Qaramaysiz. Ha, beryapman, men aytgansiz. Dilnoza Kubayeva aytdi. 18 yosh bizlar shunda. Ketamiz, bo'ldi. Nima bir aloqa bo'lmadi. Shartlar yo'q. Savollaringiz qoladi. Men opa bilan yaxshi gaplashib o'tiruvdim lekin. Opa, hayli. Bu kerak emas. O'zicha opa ham emas shekilli, biz teng qurga o'xshayapti. Bizda xola deydi. Ha? Xola deb bari unda. Xola desam yana. Mayli, nima desiz, doring. Lekin shota biz teng qurov, opa deb. Bizda men vodiyliman, to'g'risi bizda o'zidan kattasini xola deb chaqiradi. Xo'p. O'zidan katta erkak kishi bo'lsa-chi, uni ham xola deysizlar? Ha, tog'a u. Siz tog'a. Siz o'shini ham xola deb olavering. Sizga yarashaveradi, qandaydir, ha? O'xshatib olmay, aka. Men shuncha keyin safar bitta boshlovchi bo'lsam ham, yig'ishtiraman buni. Bitta ola, sizga ssenariylar yozib berayotgan menman. Yo'q, kerak emas. Aka, qo'lingizdagi ssenariylar hammasini men yozib berganman sizga. Siz nima ish qilyapsiz? Qo'limda hech narsa yo'q. Qarang, ochib qo'y. Qo'limda ssenariyni qaranglar. Mayli, hozir asadni buzmaylik. Hozir siz qo'shiq aytasiz. Men qo'shig'ingizga qo'shiq aytayotgan jarayoningizda men sizga ixtiyoriy bir so'zni aytaman. Qo'shig'ingizning ichiga o'sha so'zni joylashtirib ketishingiz kerak bo'ladi. Yo'q, men birinchidan qo'shig'im aytsam, sizni to'xtatishga haqqingiz yo'q. Yo'q, men to'xtatmayman. Mana misol uchun siz ayting. Qo'shig'mi? Ha, siz qo'sha bilmaysiz. Siz birorta qo'shiq ayting. Yo'q, sizni so'zingizni to'chni qo'shmayman. Yo'q, mana misol uchun. Chunki siz o'zingiz xafa bo'lmang, gapirishga rosa gapim ko'p, lekin nosog'lom odamni fikrini gapiryapsiz-da, tushunasizmi? Yoshligida miyasi bilan tushgan shekilli biron joyga. Bo'lmasa kallang gaplashib o'tiraveringlar. Ne bo'ldi o'zi? Nimani gaplashamiz? Ha, bittasini qilib bersan, endi ayting, hozir men yalinib o'tirmayman, nima ishdi? Sen bilding o'zini deyotganingni, nimaga o'z so'ziga so'z qo'shasan? A bu shart bu qiziqroq bo'lish uchun sizlar san'at tushunasizlarmi? Siz o'zingiz kelganingizdan beri qiziqroq bo'lasiz dedingiz. Faqat men gapiryapman, anu boy bolasi hech narsani gapirgan yo'q. Kelgandan beri savol. Bo'ldi. Bo'ldi, va chiqib ketdi, men xursand bo'ldim. Atay qilyapti. Bo'ldi, spokoyno gaplashaylik. Assalomu alaykum. Nazoba, xush kelibsiz. Ismi ham meni emas, juda ham yaxshi taniyman. Yor-yorlar qo'shig'ingiz bilaman. Na bo'ldi, nigoron qo'shig'ingiz bilaman. Hamma qo'mma qo'shig'ingiz bilaman. Bugun juda ham ajoyib chiroyli ko'ylak kiyib kelibsiz. Sochlaringiz rangi juda ham o'ziga mos. Linza ko'k. Ha, yaxshi. Linza ko'k emas. 5 shol. Yo'q, 5 shol ing operator, tez oling operator. Yo'q, 5. Operator bilan muloqot qilayotgan qo'shmaysiz. Hozirgi kundagi o'sib kelayotgan yosh ijodkorlarga qanaqa ko'z bilan qarayapsiz? Sizning ko'nglingiz to'layaptimi? Endi hozirgi o'sib kelayotgan yoshlarni ustoz ko'rganlari ham bor, ustoz ko'rmaganlari ham bor. Yaxshilari ham bor. Endi yoshlikda bilasizmi, nima deydi, aytayotgan qo'shig'imizni his qilmagan bo'lishimiz mumkin. Misol uchun yoshligimizda 14 yoshda qanaqa sevgi bo'lishi mumkin yigit bilan qiz orasida. U narsani tushunmasdan biz qo'shiq qilib kuylaganmizda. Demoqchimanki, balki ularda ham hozir shunaqa narsalar o'tayotgandir. Lekin yaxshi, o'z ustida ishlayotgan, ovozlari chiroyli,
va shu oldiga katta maqsad qo'ygan va shu maqsad sari ketayotgan yoshlarni shaxsan o'zim ko'rib bilib aytayapman. Bor shunaqalar. Uzr, boshdan qaytaramiz. Dilnoza opa, siz hech sevganmisiz? Qanaqa yo'nalishda, ya'ni qanday nimada? Vatanga sevgi, oilaga sevgi, farzandga sevgi. Ikki jins vakillari o'rtasidagi sevgi. Yo'q. Siz tashlab ketishganmi hech? Hatto sevmagan bo'lsiz. Siz yo'q, rostdan siz sevishmaganmisiz yoki sevishmaganmisiz bilan hech kim? Mani sevishgan ko'p. Kim ayta olasiz? Ayta olmayman. Misol uchun men sizni sevdim. Nima bo'pti? Boshqa javobga kim sevishadi sizni? Xudoga shukr. Yo'q, rostdan. Ochig'ini aytish kerak bu. Ochig'ini aytaman. Yo'q, bu kimdan qo'rqasiz? Yo'q, hech kimdan qo'rqmayman. Xudodan qo'rqaman. Farzandlaringiz bormi? Allohga shukr. Nechta? Bitta. O'g'il qiz. O'g'il. Ismi? Umidjon. Umidjon. Umid. Siz uchun umid bo'lganda endi, to'g'rimi? Juda ham ismlari chiroyli ekan. Juda ham uzoq kutilgan farzand. Qancha kutgansiz? 5 yil. 5 yil farzand bo'lmagan, yerga tegmaganmisiz? Oilaviy sir. Sizga hozir manib ketib, omanchiga aytib o'tirishim shart emas. Siz mani shaxsiy hayotim bilan umuman ishingiz bo'lmasin. Shaxsiy yo, endi sir gaplashib o'tiribmiz. Siz javob beryapsiz, men jiddiylashib boryapman. Siz javob bermasangiz, men sizni orqaga qaytaman. Bo'ldi. Xo'p, sizga qanaqa suv yoqadi? Suv? Qaynatilgan, qaynatilmagan. Suv bo'lsa bo'ldi, toza bo'lsa bo'ldi. Demak, sizga tozalik yoqadi. Yaxshi. Uyda ham tozamisiz, ozodamisiz? Uylarni tozalashga. Farzandingiz necha yosh? Shart emas aytishim. Ancha aqlli ekanlar. Ana boshlovchi chaqiring. Men asabiylashmasam tura olmas ekanman. Xayrlash uchun kerak-ku. Opa, men shart o'ynab qo'yaylik, tugaydi men shu shart bilan. Yo'q, shart o'ynamayman. Nima o'ynaysiz? Arg'imcha o'ynaymizmi? Olib keling. Dondonchi o'ynaysizmi? Nima? Dondonchi. Nima degani? Voy, bilmaysizmi? Asqatdan. Qanaqa yoshda? Qanaqa yoshda? Qanaqa? Hozir necha yoshsiz? Tavba qildim. Nimaga to'g'ri gaplashmayaptilar men bilan? Chunki o'zingiz to'g'ri gaplashmadingiz. Ana boshlovchidan to'g'ri gaplashasizmi? Man bilasizmi, men shuncha xarajat, shuncha bir dekoratsiya, vot qaraymanda keldim-da, haqiqatan menga skromni, mana shunaqa gulchalar yo'qdi, to'g'risi. Ha. Menimcha shu dekoratsiyalarni hurmati, men bu operatorlarni hurmati o'tiraman shu yerda. Rahmat, opa. Yo, biz Dilnoza Kubayeva keladigan uchun gullar qo'yuvdik. Agar siz kelishingizni bilganimda men boshqa ilonlar osib qo'ygan bo'lardim. Tipratikonlar, shunaqa narsalar qo'yib qo'ygan. Zvezda berasiz-da, biz necha marta efirga chiqamiz, televizorga chiqamiz. Siz televizordan ko'rib turish kerak-da. Sizchi bundan keyin faqat tomga chiqasiz, endi televizorga emas. Aka, olib boraveringlar, men hozir kelaman. Opa, xayrlashamiz. Qanaqa? Ammo ming bor uzr. Bu boshlovchini men avvalgi rejissorimizga aytganman. Kerak emas. Zizda chaqirgandan keyin unaqa boshlovchi kerak emas deganman. Rejissorimiz ham sal nimaroq. Bu ko'rsatuvni men o'zim harakat qilib. Manchi san'atda bir 30 yildan beri ijod qilayotgan bo'lsam, birinchi marta bunaqa saviyasiz. Pas. O'ta saviyasi past, ya'ni hozir yoshlarni juda ham anaqasiga ta'sir qiladigan, psixologiyasiga ta'sir qiladigan naqangi jinnichi ko'rsatuvga kelmaganman. Va tavsiya saviyasini tushiryapsizlar-da, sal katta yoshida katta o'tirib o'rningizni berishingiz kerak. Tavsiya eshityapmiz, ochiq iloji borishi chiroyli chiroyli ko'rsatuvlar, saviyasi baland ko'rsatuvlar. Endi baribir ham qarasam, mana o'zingiz aytyapsizlar, uyida bu yerda san'atkorlarni hattoki ismini bilmaysizlar, boshqa qilmaysizlar. Bu bilmaydi, men bilaman. Men muxlisizman. Rahmat, rahmat katta. Mo'g'ot, aliyab ketmadi. Bu qayerdasiz? Sen aloqa zelyonga yozib olasiz. To'g'ri, zelyonni stol turibdi. Asal buzuryapti mehmon, sen boshqa yerga. Bo'ldi, aylashyapmiz. Yo'q, asal. Bo'ldi, boshqadan bo'lmasa kerak. Yo'q. Va kirib o'tir, asal buzmayapti. Hozir, hozir. Nimcha baqiraverasizlar menga? Tavba qildim. Xafa olmayapsan, opa? Yo'q, yo'q, xafa emasman. Jamiyatda xafa yo'q. Bola, xafa, dunyolar. Nima qildi endi bu?
Ne var? Başar. Yüzü de gel. Başara seni görmesin de değil ayu. Apa hayırlaşamaz. Şu kan. Ben hiç başlaç hayırlaşadı bizi korsatıyordu. Apa hayırlaşamaz. Başka uçuk koydu lan ya, bu apa keladı ketadı. Ben senaryo ağzı verdi isleyene, montajı verdi isleyene. Mayla mayla sıfırlaşın. Aşna olsun. Kim bu cildiğini kusatıp başkırdı? Aziz muhlisler, hemişe soğ buluyla, hemişe keyfiyetiyle ala o derecede bulsun, maçlıka. Cindik etti. Sal. Kasalroq odamlarniyam eshitib turish kerak. Opa lar demang, lar, lar aralashtirib. Xotirjamlik tilayman. Sog' bo'linglar, sizlarni yaxshi ko'raman, sizlar uchun ijod qilaman. Lekin Kofu pandaga rost o'xshirgansiz. Endi topdim rostdan. Kelganda o'xshatdim. Toshu kerakmi shu gap? Xayrlashyapmiz-ku. Ya aytib qo'ydim ya prosta. Aziz do'stlar, sizlar bilan Voydot intervyu loyihasi bo'ldi. Sizlar bilan keyingi loyihamizda, keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Xayr. Keyin sabr dinoza ko'payib akasi intimos. Sharmanda qildi bu boshlovching. Opa, xafa bo'lmaysiz. Uzr, ha. Ha, chiqasan, men bo'lsam. Bor, bor. To'y cho'qpasdi shunda. Mayli. Siz bilan ko'proq seriyasiz, rivojlanadi. Sizni xayolingizdan sir chiqmay qoldi. Sog' bo'ling. Hayli opa, kelganingizdan xursandman. Anaq iloji bo'lsa, Dinoza Kubayeva nomerini berib keting. Chaqirmoqchi edik.